aqshning Mississippi shtatiga yopirilgan kuchli tornado oqibatida 26 kishi halok bo'ldi prezident bayden shtatda favqulodda holat e'lon qildi tornado yuzlab binolarni vayron qilgan va 100 mingdan ortiq aholini elektr energiyasiz qoldirgan tabiiy ofat oqibatida silver city va Rolling Fork shahri eng ko'p zarar ko'rgan undagi uylar xarobaga aylangan daraxtlar ildizi bilan qoporilgan rolling fork shahar meri Eldridge jokerning aytishicha shahar endi yo'q Mississippi gubernatori Tate Reeves tornado oqibatlarini fojiali deb baholadi va hududda favqulodda holat e'lon qildi aqsh milliy ob havo xizmati ma'lumotlariga ko'ra tornado Rolling Fork ustidan o'tganda soatiga 80 kilometr tezlikda harakatlangan tabiiy ofat qo'shni alabama va Tennessee shtatlariga ham ta'sir ko'rsatgan